Assalomu alaykum. Kelgan поступления larimizni tanishtirib o'taman. Turkiyadan nimalarimizni qabul qilib oldik. Day to Day shunisidan qolmovdi, yana keldi. Оптом va donaga bor. Undan tashqari All Body'miz bundan ham keldi. Va Carlson'ni 1200 ligi оптом ga bor. 1600 ligi ham bor, uni vitrinaga terib qo'ydik. Оптом va donaga undan ham bor. Bundan tashqari Swisse линейка mizni to'ldirdik, assortiment uchun olib keltirtirdik. Ko'rishinglar mumkin. Mana shu to'rtta xilidan keldi. Undan tashqari probiotikadan yana keldi. Probiotika rosa ham arzon, narxi zo'r, D3 bilan birga chaqaloqchalarimiz uchun yaxshi variant. Mac pluslarimiz bulardan oldin bor edi. Qolmaganlarimizni yana to'ldirdik. Bundan qolmaganni so'ragandinglar, yana keldi. Bugun yana qo'shimcha поступления lar bo'ladi. Hammasini qo'yamiz. Оптом ga Swisse ham qabul qilib oldik.